Assalomu alaykum qadrli qadrdonlar. Hozir men Hasan akamning oldiga keldim. Mana akamiz, og'ir betoblar. Alloh dardiga shifo bersin. Voz keldik. Juda qattiq tashxis qo'yilibdi. Shuning uchun hozir keldik. Mana onalar bilan so'radim. Tashxis haqida aytib beradi. Assalomu alaykum. Xalqim, mana mashab o'g'lim 3 yildan shaharga bemor. 25 million pulim yo'q uchun operatsiya qilolmayapman. Shu iltimoslardan yordam qilishlaringizni so'rayman. O'g'lim operatsiya qilish kerak. Shu mana onasi bilan tashxis qo'yilibdi. Prostata bezi bo'yicha tashxis qo'yildi. Shuning uchun Andijondan 25 million so'm mablag' kerak ekan. Akamizga kattagon shu yordam bo'lar sizlardan. Shuning uchun video chiqaryapmiz. Mana akamizni taniganlar bor. Holat bo'yicha sizlarga iltimos qilamiz. Xo'p, biz Shahrixonda Sharon to'ylarda yuradigan Hasan Husanlarda Hasan bo'yi. Ko'pchilikka azozdan xudo xolosa akamizlarga Alloh shifo bersin. Mana akalar, hurmatli birodarlar, akamiz mana 3 yildan beri mi, 3 yildan beri shunga ozgincha qo'llab-quvvatlab yordam qilinglar. Mana shu plastikardan atay qo'yamiz deyapmiz. Jichchagina ozgincha ehson mukofoti ehsondir. Ozgincha ixlos qilib, ozgincha yordam bersanglar bo'lmaydi. Holatini ko'ringlar mana.